O'zligini unutmoqda o'g'il bollar. Tavba qarang, qizlarga gul yoqmayapti. Baytullohda nos sotmanglar, qadrdonlar. Bu ishlaringiz Allohga hech yoqmayapti. Chetga chiqib tanin sotgan qiz juvonlar. Qarang, hatto shayton tanin sotmayapti. Nahot sizga begonadir nomus orlar, ayting nega erkaklaringiz boqmayapti? Ko'paymoqda kundan kunga tirnoqqa zor. Kimlar tug'ib o'z bolasin boqmayapti. Ko'ryapmiz-ku, hatto hayvon mehrga zor, bizlardagi mehrsizlik yoqmayapti. Topolmaysiz oqibatni urug'ini. Bugun hamma o'z o'zini oqlayapti. Bajaramiz kimlarnidir buyrug'ini, musulmon u Allohga tiz cho'kmayapti. Qachon xabar oldingiz ayting akangizdan? Na opa, na singilga vaqt ortmayapti. Akalarim, xabar oling ukangizdan, topgan puli ro'zg'oridan ortmayapti. Bugun sizdan rozimikin qo'shnilaringiz? Bir oyda bir eshigingiz qoqmayapti. Bo'shab qolgan uyda qarang so'rilaringiz, ko'chalarda ariqdan suv oqmayapti. Osmonlarga yetmadimi gunohlaringiz? Nega hech kim tavbaga qo'l ochmayapsiz? Riyo bo'ldi istig'for u zakotlaringiz, namozda ham halovat topmayapmiz. Otinchadek ko'rinasiz boshda ro'mol. Erkakka duch kelsa ayol qochmayapti. Telefon chiqib bolaga ham qarash malol, bolasiga ona quchoq ochmayapti.